Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020-yil 19-martdagi 5969 son farmonlariga muvofiq Davlat bojxona qo'mitasi tizimida tovarlar va transport vositalarining chegara bojxona postlari orqali tezkorlik bilan o'tkazilishini ta'minlash, bojxona rasmiylashtiruv jarayonlarini tezlashtirish, ularga eksport va import ruxsatnomalarini qisqa muddatlarda rasmiylashtirilishini ta'minlash maqsadida tezkor shtab tashkil etilgan. Ushbu tezkor shtabga Davlat bojxona qo'mitasi qoshida tashkil etilgan call centerga 5,5 mingdan ortiq qo'ng'iroqlar va murojaatlar kelib tushdi. Ushbu murojaatlarning ayrimlariga to'xtalib o'tmoqchiman. Jumladan, ilk savol. Chetdan keltirilgan yuklarimiz hozirgi vaqtda vaqtincha saqlash bojxona rejimiga joylashtirilgan. Boshqa tovarlar qatori ular orasida yuvuvchi, dezinfeksiya qiluvchi vositalar va boshqa gigiyena tovarlari bor. Yaqinda ayrim turdagi tovarlar imtiyozli asosda olib kirish bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Prezidentining farmoni qabul qilindi. Mazkur farmon qabul qilingunga qadar olib kirilgan tovarlarga imtiyozlar tatbiq etiladimi? O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020-yil 3-apreldagi 5978 son farmonlariga muvofiq ayrim turdagi tovarlarga 2020-yil 31-dekabrga qadar bojxona boji va aksiz solig'i bo'yicha 0 stavka etib belgilandi. Bular sirasiga oziq-ovqat tovarlari, sanitariya, gigiyena hamda tibbiyot uchun mo'ljallangan tovarlar kiradi. Jumladan go'sht, baliq, sariyog', sutdan tayyorlangan boshqa moylar, piyoz, bodring, sabzi va boshqa ayrim propoliz mahsulotlari, bug'doy uni, o'simlik yog'i, shakar, makaronlar, xamir turush, paxta, doka, bint, tibbiyot qo'lqoplari, salfetka, gigiyena vositalari, nafas olish apparatlari va bolalar tagliklari kabi tovarlar kiritilgan. Farmonning ilovasida tovarlar ro'yxati keltirilib, ularning tashqi iqtisodiy faoliyat tovarlar nomenklaturasi bo'yicha kodlari aks ettirilgan. Tadbirkorimiz olib kirayotgan tovarlari ushbu kodlarga mos kelgan taqdirda bojxona boji va aksiz solig'idan 0 stavka miqdorida foydalanishlari mumkinligini ma'lum qilamiz. Ma'lumot o'rinda aytish joizki, joriy yilning 4-apreldan 22-aprelga qadar mamlakatimizga vazni 40 ming tonnadan ortiq bo'lgan, qiymati 29 million AQSh dollaridan ziyod bo'lgan shu kabi tovarlar olib kirildi va bojxona rasmiylashtiruvidan o'tkazildi. Navbatdagi savol. Hozirgi karantin kunlarida chetdan keltiriladigan tovarlar uchun hisoblangan qo'shilgan qiymat solig'ini to'lashda biz tadbirkorlar uchun kechiktirib yoki bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyati bormi? Albatta, O'zbekiston Respublikasi Bojxona kodeksining 329-moddasiga asosan Davlat bojxona qo'mitasi va hududiy boshqarmalarning qaroriga muvofiq bojxona to'lovlarini bo'lib-bo'lib yoki kechiktirib to'lashga 60 kungacha ruxsat beriladi. Shuningdek, ushbu moddaning 2-ikkinchi qismiga muvofiq O'zbekiston Respublikasi Prezidentining yoki Vazirlar Mahkamasi qaroriga muvofiq ushbu muddat uzoqroq muddatga berilishi nazarda tutilgan. Xususan, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-yil 27-iyundagi 5755 sonli farmonlariga, shuningdek, Vazirlar Mahkamasining 2020-yil 10-fevraldagi 76 sonli qaroriga muvofiq soliqlar va bojxona to'lovlarini 120 kungacha kechiktirib va bo'lib-bo'lib to'lashga ruxsat beriladi. Ma'lumot o'rinda aytish joizki, joriy yilning 1-choragi davomida tadbirkorlik subyektlariga jami 2205 ta bojxona yuk deklaratsiyasi asosida 255 milliarddan ziyod bojxona to'lovlarini kechiktirib to'lashga ruxsat berilgan. Agarda tadbirkorlarimiz tomonidan ushbu imkoniyatdan foydalanmoqchi bo'lsalar, Davlat bojxona qo'mitasining hududiy bojxona boshqarmalariga murojaat qilishlari mumkinligini ma'lum qilamiz. Navbatdagi savol. Men Samarqand viloyatida parrandachilik faoliyati bilan shug'ullanaman. Rossiya Federatsiyasidan parranda uchun don import qilsam bo'ladimi? Hozirgi kunda respublikamizda karantin cheklovlari o'rnatilganligi sababli 16-martdan boshlab respublika hududiga kirib kelayotgan barcha transport vositalariga kirishiga cheklovlar o'rnatilgan. Ammo ushbu cheklovlar tashqi savdo yuklarini tashuvchi xalqaro yuk tashuvlarini amalga oshiruvchi transport vositalariga taalluqli emas va tadbirkorimiz tomonidan olib kirilmoqchi bo'lgan tovarlar import yuklari sifatida qaralib, ularga cheklovlar
sinov tariqasida qo'llaniladi. Shu bilan birga, agarda ushbu tovarlar kirib kelgan taqdirda bojxona organlari tomonidan hozirgi kunda barcha rasmiylashtiruv jarayonlari elektron ko'rinishda amalga oshirilib, bojxona to'lovlarini respublikamizda mavjud bo'lgan mobil qurilmalar orqali to'lashlari ma'lum qilindi. Keyingi savol. Bugungi kunda respublikamizga issiqxona komplekslarini qurish uchun chetdan olib kelinadigan tovarlarga nisbatan bojxona to'lovlari bo'yicha qanday imtiyozlar mavjud? Bugungi kunda issiqxona komplekslari va ularni ishlab chiqarish uchun chetdan olib kelinadigan tovarlarga nisbatan imtiyoz qo'llash nazarda tutuvchi O'zbekiston Respublikasining bir necha amaldagi normativ huquqiy hujjatlari mavjud. Jumladan, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018 yil 6 martdagi 5230 sonli farmoyishlarga muvofiq 2021 yil 1 yanvarga qadar respublikamizda ishlab chiqarilmaydigan issiqxona komplekslari bojxona to'lovlaridan to'lashdan ozod etilgan. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018 yil 29 martdagi 5388 sonli 2018 yil 20 noyabrdagi 4020 son qarorlari talablariga muvofiq zamonaviy energiya tejovchi issiqxonalar va ularning butlovchi buyumlari, gofrlangan karton idish ishlab chiqarish uchun talab etiladigan uskuna, xom ashyo va materiallar, ehtiyot qismlar va butlovchi buyumlar bojxona to'lovlaridan ozod etilishi belgilab qo'yilgan. Navbatdagi savol. Davlatimiz rahbari tomonidan kichik biznesni rivojlantirish masalasida katta e'tibor qaratilmoqda. Xususan, bugungi kunda qishloq sharoitidan kelib chiqib, parrandachilik faoliyati bilan shug'ullanish uchun tadbirkorlik subyektlariga bojxona sohasida qanday imtiyozlar borligini aytib bersangiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018 yil 13 noyabrdagi parrandachilikni yanada rivojlantirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 4015 son qarorining 16 bandiga muvofiq nasli ona, tovuq va barcha turdagi texnologik asbob-uskunalar sotib olish, parranda yetishtirilishini tashkil etish, parranda mahsulotlarini qayta ishlash, saqlash, inkubatsiya sexlarini tashkil etish, parrandachilikka ixtisoslashgan bino inshootlarini qurish va qayta ta'mirlash, maxsus texnika, ehtiyot qismlar va boshqa asosiy vositalar o'rnatilgan tartibda tasdiqlanadigan ro'yxat bo'yicha 2021 yil 1 noyabrga qadar bojxona to'lovlaridan ozod etilishi belgilangan. Mazkur qaror talablari asosida 2020 yil 1 choragi davomida mamlakatimizga umumiy qiymati 3 million 200 AQSh dollarlik tovarlar import qilingan bo'lib, ushbu tovarlarga bojxona to'lovlaridan 5,5 milliard miqdorida bojxona to'lovlaridan imtiyoz berilgan. Fursatdan foydalanib, yurtdoshlarimiz, xususan tashqi iqtisodiy faoliyat ishtirokchilarining bojxona sohasiga doir savollar bo'lsa, Davlat bojxona qo'mitasida uzluksiz faoliyat ko'rsatadigan 1108 qisqa raqamli dolzarb aloqa tarmog'i orqali murojaat qilishlari mumkinligini ma'lum qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.